Toshkent shahrida aralash kurashning og'ir vaznli jangchisi Murod Xanto'rayev tan jarohati yetkazishda ayblanib qo'lga olindi. Bu haqda UzNews xabar bermoqda. U 20-iyun kuni tunda tan jarohati, ya'ni ko'krak qismiga pichoq bilan zarba berilgani jarohati sababli Yunusobod tumanidagi sobiq 17-shi shahar shifoxonasi, hozirgi 7-chi shifoxonaga yotqizilgan. Ertasiga sportchi Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi boshqarmasiga olib ketilgan va shu kunga qadar so'roq qilinmoqda. Hozircha u tan jarohati yetkazishda ayblanmoqda. Bu borada Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi boshqarmasi rasman ma'lumot bergani yo'q. Xanto'rayev ishi yuzasidan yana boshqa shaxslar ham ushlangani bildirilmoqda. Ma'lumot uchun Murod Xanto'rayev jahon chempioni, Osiyo ayig'i laqabi bilan dunyoga tanilgan. Ayni paytga qadar 11 ta jang o'tkazib, ulardan 8 tasida 6 tasini nokaut bilan g'alaba qozongan.